Bu Asher. U tibbiy iskovich it. Olimlarning umid qilishicha, Asher kabi kuchuklar COVID-19 ga qarshi kurashda muhim yordamchi bo'lishlari mumkin. The dogs have this incredible sense of smell. Ularda 350 million ta hidni farqlovchi tola bor. Biz bechora insonlarda esa ular atigi 5 millionta. Yana yaxshi hid bilamiz deymiz. We think we can smell pretty well. Asher allaqachon o'z burnini ishga solib, odamlardagi saraton va bezgak kabi kasalliklarni aniqlashga o'rgatilgan. Endilikda esa britaniyalik olimlar itlarning COVID-19 ni ham aniqlashi mumkinligini o'rganib chiqishmoqda. We now know scientifically that diseases change. Hozir ilm fandan ma'lumki, kasallik tanangizdagi hidni o'zgartiradi. Itlar esa hidlarni farqlash va biron narsani o'rganishda juda zo'r. Ular bu ishlarni aniq uddalashadi. Shu uchun ular COVID-19 ni ham aniqlashadi degan umiddamiz. Finlandiyadagi Helsinki aeroporti. Bu yerda kelayotgan yo'lovchilarni iskovich itlar yordamida tekshirish sinalmoqda. Mana bu kim? Uni COVID-19 ni aniqlashga o'rgatishyapti. Menimcha bu ajoyib loyiha. Itlar qisqa vaqt ichida odamlarni tekshirib chiqishi juda muhim. Chunki COVID hali ancha vaqt hech qayoqqa ketmaydi. Itlarning yordami beqiyos. Olimlar COVID-19 kasali bo'lgan odamlarning kiyimlarini itlarga hidlatib, ularni tayyorlashmoqda. Tadqiqotchilar hozir ko'plab bu kabi bemorlarning kiyimlariga ehtiyoj borligini aytishadi.